Nahi kuchli turadi. Qaytalig'da. Buyruqda. Mana shu ham bitta katta qoida. Bilasizlarmi, ko'p odamlar nahiyni mensimaydi. Porani oladi, hajga boradi. Haromdan pul topadi, birovning haqqini sug'urib oladi, xayr-ihson qiladi. Harom savdo qiladi, yetimlarga mehribonchilik qiladi. Misol uchun qimor o'ynab turib, jahiliyat paytida qimor o'ynab kambag'allarga bir qismini tarqatib aytishardiki, mana biz yaxshilik qilyapmiz u deyishardi. Vaholanki birovning pulini u birovni kambag'al qilib o'limga olib qo'yar edi. To'rtta yetimga 4 so'm beraman deb. Nima ekan? Demak, haromdan qaytish buyruqni qilishdan ko'ra demak muhimroq turish kerak ekan. Ikkalasi ham o'z o'rnida lozim, lekin mana bunga odamlar beparvo bo'ladi. Odamlar nima qiladi? Ibodat qilib, namoz o'qiydi. Mana hozir shunaqa emasmi? Namoz o'qiydi, yolg'on gapiradi. Namoz o'qiydi, qarzni olib, haq, ya'ni qodir bo'lib turib bermaydi. Namoz o'qiydi, savdoda aldaydi. Hajga boradi, odamlarni aldaydi. Qaytariq beparvolarcha bo'ladi, qaytaradi. Shuning uchun at-tashdid fi istinabil manhiyat. Ya'ni qaytariqlarda qattiqroq turish kerak bo'ladi. Chunki Rasul akam alayhisalom qaytariqda istisno aytmadilar. Qodir bo'lgancha degan gap aytmadilar.